Xohishligiga ko'ra har xil razmerda, xohlagan razmerlarda qilib beramiz. Bu Angola Black tayyor заготовка miz ko'rsatganmiz. Juda ko'pchilikda har xil savol bo'ldi. Balandligi 60 bo'lsa, qanaqa narx bo'ladi, 1 metr bo'lsa, qanaqa bo'ladi? Videolarimiz davomida ko'pchilikka aytdik. Har bitta klientni o'zini xohishiga qarab, har bitta detalni almashtirib beraveramiz. Misol uchun, hozir 41 metrga заготовка tayyorlayapmiz. Mana bu 3 santimetrlikni olib tashlaganmiz. Klientimiz o'zlariga yoqqani shu bo'ldi. Mana bu 0 qismini ham keramogranitga almashtirib berganmiz. Qopqoq xuddi shu ko'rinishda обманка bo'ladi, плинтус ham xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Yettalik qo'ygan bo'ldik. И qanaqa ko'rinishda yetib boradi deganlar uchun tayyor video. Videoni boshida aytganimdek, noli keramogranit bo'lyapti, tikkaligi 30 santimetr bo'lyapti, yettilik, 9,5lik. Qopqog'ini tagidagi обманка qilish uchun ishlatiladigan 3 santimetrligi va 9,5ligi. Bu ham charxlangan, bu ham charxlanadi. Faqat yopishtiramiz. Taxlanganda ko'rinmay qoladi, shuning uchun detal detal qilib sizlarga tushuntiryapman. Xuddi mana shu ko'rinishda bo'ladi, mana detal, mana yig'ilmagan, bu sochilyapti. Ko'ryapsizlarmi? Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Angola Black tabiiydan. Xohishligiga ko'ra har xil razmerda, xohlagan razmerlarda qilib beramiz. Klientimiz aynan shu narsani xohlashdi, biz qilib berdik.